Odam kelib dunyoga, qachon ketarin bilmas, uchib ketsa ham oyga, xaridordan qochib bo'lmas. Qashshoq bo'lsang xohi boy, uying bo'lsa ham saroy, qancha qilma dodu voy, ajal odam tanlamas. Dunyoni o'tar devon, ko'ngilda qilsang ishing, qancha urinma bekor, taqdiriga o'tmas tishing. Baland tog'larda dacha, qo'riqlasa seni ilonlar, ajaling kelgan bo'lsa, asrolmaydi hatto millionlar. Manman degan odamlar o'tdi ketdi qaydalar? Temir bo'lsang bolg'a bor, xamirday qilib maydalar. Dunyoning rohatini kimlar davron surmagan? Taxt Sulaymon payg'ambar yerning ostin o'ylagan, g'azal yozsa Alisher, hatto bulbul sayragan. Shulardan ayting kim qoldi? Ajalning o'qi tegmagan.